Barchaga assalomu alaykum. Sizlar va Ulug'bek, siz Ulug'bek Aliyev kanaliga kuzatyapsizlar. Ushbu videoni oxirigacha ko'rib, kuzatib boring, bo'lmasa tushunmay qolasiz. Dubayda sizlar uchun bitta sovg'a sotib olishga qaror qildim. Bu nima? Hozirda прямо, do'stlar, Burj Xalifa. Albatta Dubay Mallda ichiga kiramiz. iPhone magazinga keldim. Xudo xolasa video davomida kuzatib borasizlar. Qara, shu telefon olyapmiz biz. Bularni olish mumkin emas ekan. Card? Как? Здесь, здесь. Yeah. Finish? Congratulations. Mana, do'stlar, chek, iPhone 17 Pro Max. Nimaga olganimni hozir video davomida aytib o'taman. Bu ko'rib turganingizdek iPhone 17 Pro Max. Hali, do'stlar, ochilmagan, yangi. Buni sizlarga sovg'a qilmoqchiman. Buni, do'stlar, oddiy sizlarga shart beraman. YouTube'ga kirasiz. Mana shu videorolikni ko'rib turgan bo'lsangiz, Ulug'bek Alimov kanali, o'sha YouTube kanalida ссылка turibdi. O'sha ссылка ni kirasiz va, do'stlar, Telegram kanaliga olib o'tasiz sizni. Telegram kanalimga obuna bo'lasiz va bitta videorolik turadi. O'sha videorolik tagida kommentariy ochib qo'yaman. O'sha kommentariyaga chiroyli ikkita so'z yozing. G'olibni aniqlab 17 Pro Max sovg'ani o'z egasini topib, Xudo xolasa yo borib ko'rishamiz yoki jo'natamiz. Bu birinchi marta emas, juda ham ko'p telefonlar sovg'a qilib turamiz. Yana vatandoshlarimni YouTube'ga qaytganim uchun juda ham bir xursand qilgim keldi. Faqat bu telefon bilan emas, yana ikkita emas, 3 ta odamga 100 dollardan подарка m bor. Albatta, do'stlar, 100 dollardan pul sovg'asi. Demak, to'rtta sovg'a bo'ldi. Shartlari, do'stlar, mana shu tushuntirganimday обязательно aktiv bo'lib turing. Biz endi YouTube'damiz. Har kuni ko'rishamiz. Telegramga qanday obuna bo'lishni men sizlarga ko'rsataman. Do'stlar, YouTube'ga kirasiz. Mana. YouTube'ga kirganda, do'stlar, Ulug'bek Alimov kanaliga kirasiz. Mana bu Ulug'bek Alimovni ustini bossangiz, mana yerda ссылка turibdi. Mana bu ссылка ni bossangiz, mana shuncha Chrome, Google, Safari deyman, Safari'ni tanlayman. Va, do'stlar, прямо meni Telegram kanalimga kirib boradi.